haydovchilarga sanitariya epidemiologiya xodimlari karantin qoidalarini buzganligi sababli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirgandan so'ng haydovchilar yo'l patrul xizmati inspektorlariga murojaat qilishyapti. Sanitariya epidemiologiya markazlari bo'limlariga borib, jarimalarni to'lashini tushuntiryapmiz. Belgilangan tartibga ko'ra, karantin davrida haydovchilar maxsus ruxsatnomasiz harakatlanganda, karantin qoidalarini buzganda ularga nisbatan sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi tizimidagi xodimlar tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtiriladi. Birgina poytaxtimizning Olmazor tumani misolida holat bilan tanishamiz. Toshkent shahar davlat sanitariya epidemiologiya nazorati boshqarmasi Olmazor tuman filiali tomonidan shu kunga qadar jami 845 ta jarima protokollari rasmiylashtirildi. Shundan karantin qoidalarini buzib shaxsiy avtoulovlarda harakat qilinayotgan jarimalar soni 239 tani tashkil etmoqda. Bizga ma'lum qilishlaricha, maxsus reydlarda avtomobili vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga tortilgan haydovchilar belgilangan jarimani to'lab, avtoulovlarni olib chiqib ketishmoqda ekan. Bu jarayonning qanday tartibda amalga oshirilishi haqida mutaxassis ma'lumotlariga tayanamiz. Jarimalar bo'yicha fuqarolarga jarima tuzilganligi to'g'risidagi bayonnomalar rasmiylashtirilgandan keyin unga qaror chiqariladi. Jarima qarorlari fuqarolarimiz qo'llariga yetib borgandan keyin ushbu qarorga binoan jarima to'lovlari amalga oshirilgandan keyin Toshkent shahar davlat sanitariya epidemiologiya nazorat bo'limi Olmazor tuman filialiga murojaat etganlarida shu biz o'zimizni shu to'langanligi haqidagi ma'lumotnomani Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga taqdim etilmoqda. Ushbu ma'lumotnoma asosida ular o'z avtoulovlarini jarima maydonchasidan olib chiqib ketishlari mumkin bo'ladi. Karantin qoidalariga amal qilmagan haydovchilar eng avvalo salomatligini xavf ostiga qo'ymoqda. Qolaversa, cho'ntagiga ham zarar yetkazmoqda. Shu bois vaziyatni to'g'ri tushungan holda sinovli kunlarda uyda qoling. Zero endilikda davlat avtomobil yo'llarida kuchaytirilgan tartibdagi maxsus reydlar tunu kun o'tkazilmoqda.